O'zbekistonda Octagon ligani katta menejeri Parviz aka, Tarviz aka bas. Parviz aka bu videoni Taysonga jo'natib qo'yamiz. Xo'p, Parviz aka o'sha Octagon ligi O'zbekistonga kirib kelishiga ko'proq sizning hissangiz ko'p aka. 5-marta jang bo'lyapti. Hozir bu jangda Octagonda jang qilish uchun nima qilish kerak? Bir yoshlarga maslahat bering. Jismonan baquvvat bo'lish kerakmi? Instagram profilida obunachisi ko'p bo'lish kerakmi? Avvalambor assalomu alaykum. Shu Octagon ligaga chiqish uchun avvalambor birinchi o'rinda yaxshi lyubitelskiy karyerasi bo'lishi kerak. Agar yaxshi lyubitelskiy karyerasi bo'lsa, biz professional jang beramiz. Birinchi bo'lib Octagon Selection'ga yo'llanma beramiz. Octagon Selection'da yutsa, mana hozirgi katta turnirimiz Octagon ligaga qabul qilamiz. Hozir men Instagram kuchli bo'lish kerakmi deganim sababi bugungi rejada mana Saturnda raqibi qochib ketib yoribdi. O'rniga Jastan chiqyapti. Jastan sportsmen bola emas, bloger oddiy. Bu urushyapti. Shunga Octagonda urushmoqchi bo'lgan bolalarga maslahat bering. Ko'pchilikka ma'lum Samandar Tank bor. Qashqadaryodami, o'sha voha tomonda bu bola ham doim media olamida o'zini kuchaytiryapti. Shunga o'xshab Octagonda jang qilmoqchi bo'lgan bolalarga yana bitta motivatsiya, bir maslahatlar bering. Endi bu bayetslar PR bayets deyiladi. Bular ham ko'rib chiqiladi. Instagramda siz aytgandek obunachilari, aktivi, PR hammasi ko'rib chiqilgan holda agar Octagon ligaga to'g'ri kelsa, kelishib olib boriladi. Muammo yo'q. Unaqa sportchilarni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Xo'p, bu sportchilar nechta daromad qiladi mana shu Octagonda. Shu ham qiziqda. Endi boshidagi janglarda unaqa katta pul olishmaydi. Sekin-sekin agar bo'ydan bo'yga yaxshi jang ko'rsatib, yaxshi bo'y ko'rsatib, yutsa, yaxshi soperniklar bilan chiqsa, shunga qarab gonorarlari oshib boradi. Misol, ancha oldin Odilxon bilan Tayson urushgan. Sho'm bo'lib ketgan, juda ham Tayson yutkizgan. Shu yutkizgandan pul olgan Octagonda? Albatta. Nech pul olgan? Endi sir bo'la qolsin, yaxshi pul olgan. Xo'p, Shunchaki chiqmaydi. Xo'p, meni profilim manfaatli intervyu. Meni profilim obunachlarimga hamda o'zingiz obunachlaringizga qanday bir manfaatli gaplar gapira olasiz, Parviz aka? Avvalambor sport bilan shug'ullaninglar. Hozir mana O'zbekistonimizda juda katta nima deydi, e'tibor sportga, shundan to'g'ri foydalanib, vatanning bayrog'ini tepalarga ko'tarib, ota-onalarni xursand qilib berasizlar. Shuni tilab qolaman. Rahmat sizga, Parviz aka. Rahmat aka jonim. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.